Assalomu alaykum universitet jamoasi va aziz talaba yoshlar. Biz ham o'qib, ham mehnat qilayotgan talaba yoshlar hayotini yoritish uchun yangi loyihaga qo'l urdik. Ishchi talaba loyihasining birinchi mehmoni san'atshunoslik fakulteti talabasi Ollayor Abdulboqiyev. Ollayor mehnatkash va tirishqoq talaba. U hayotni juda sevadi. İşdan bo'sh paytlarida o'zbek milliy taomlarini tayyorlashni yaxshi ko'radi. Hayotdagi shiori mehnat bilan hamma narsaga erishsa bo'ladi. Men Abdulboqiy Ollayor 1998-yil Farg'ona viloyati Toshloq tumanida tug'ilganman. Hozirda men Farg'ona davlat universiteti san'atshunoslik fakultetining an'anaviy xonandalik yo'nalishida 3-kurs talabasiman. Men bu yerda oshpazlik va ofitsiantlik ish bilan ishlayman. Bu yerda ishlashimga sabab shu uydagilarimdan pul olmaslikka hamda uydagilarga yordam berishga degan tanish bilish orttirib, do'st orttirib shu maqsadim shu. Universitetda ham do'stlaringiz bormi? Universitetda ham do'stlarim bor, o'ziga yarasha yaxshi hammalari bo'lib yashaydi. Bu yerdan farqi deyarli farqi yo'q, hammalari bir xilda hurmatlari bor. Bu yerdagi jamoa menga eng avvalo mehr berishadi. Talabalik paytida bo'lib turadi, pul qolmagan mahal pul berib turishadi. Qaysi taomlarni o'zingiz yaxshi tayyorlay olasiz? Palov eng yaxshisi. O'zim sevib iste'mol qiladigan ham tayyorlaydigan shu osh. Bu yerda og'ir vaziyatlarga tushganmisiz? Yo'q, bu yerda og'ir vaziyatga hali tushmadim. Hali tushganim yo'q. Abeddan keyingi 2-dan boshlab kechki 11-gacha ishlayman. Kechqurun qiynalgan paytlarim ham bo'lgan, hozircha ko'nikib qoldim. Hatto birinchi kursdan boshlab ishlayman. Ishlayotganimga 3 yil bo'ldi. Hozircha o'rganib ketganman qiyinchiliklarga. Vatanparvarlik deganda Ollayor nimani tushunadi? Vatanparvarlik deganda to'g'risini bu haqida chiroyli gap ayta olmayman. Vatanparvarlik deganda ko'z oldimga o'zim qishlog'im, mahallam keladi. Qishlog'im, shu mahallamdagi qizlarni himoya qilish, uni qo'shnilardan muammolarni yaxshi qilish, bemorlarga yordam berish va bir kosa ovqat, 2-3 non bilan xabar olish deganda shu vatanparvarlik tushunaman. Bizga biror qo'shiq aytib bera olasizmi? Ana xonandalikka qiziqar ekansiz, shu yo'nalishda o'qirgansiz. Mayli, bemalol aytib beraman. Muhabbat bog'iga kirmadim bir bor. Suygan gulimga qo'l urmadim bir bor. Muhabbat bog'iga kirmadim bir bor. Suygan gulimga qo'l urmadim bir bor. Endi tunlar yig'lar menga qo'shilib, qo'ynimda bir yor, ko'nglimda bir yor. Endi tunlar yig'lar menga qo'shilib, qo'ynimda bir yor, ko'nglimda bir yor. Kundalik mashg'ulotlarimdan ertalab turib shu kitob o'qishga qiziqaman, ba'zi kitoblar o'qib turaman. Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlar romanini o'qib turaman. Chunki bu asarda menga Otabeyni vatanga bo'lgan muhabbati juda yoqadi, qahramonliklari juda yoqadi. O'shaning uchun o'shani o'qib turaman. Talabalik davri haqida nima deya olasiz? Endi hozir juda ko'p talaba albatta o'qishdan keyin ishlaydi, ota-onasiga yordam berish maqsadida ko'pchilik, chunki o'zlari grant asosida o'qiyotganlar ishlamasligi mumkin, lekin shartnoma asosida o'qiyotgan ko'p talabalar ishlaydi. Misol uchun men ham sheriklarim birga ishlaymiz, shu yerda guruh do'stlarimiz bilan ishlaymiz. Universitetdagi o'zgarishlar. Juda ham yaxshi o'zgarishlar, juda ham katta. Mana alohida
rektorda alohida buti bor, undan tashqari deganlarning alohida buti bor. Ularga bemalol kirib, nima murojaat qilsak, bemalol kirib murojaat qilsak, bo'lmasa o'zingizga tashrif buyurib murojaat qilsak bo'laveradi bemalol. Birinchi o'rinda universitetimizda ijtimoiy hayot jonlangan. Talabaga juda keng imkoniyatlar yaratilgan. Misol uchun o'zim oladigan bo'lsam, meni ishlashimga hech qanday qarshilik bildirishgan yo'q. Ular qo'llab-quvvatlashyapti. Ota-onam ishlashimga munosabat to'g'risi ota-onam qarshilik bildirmayapti. Ko'cha ko'rsin, muomala madaniyatini o'rgansin degan maqsadda ham ruxsat berishadi. Menga qarshilik bildirishmaydi. Yigitlik g'ururi, milliy g'urur degan tushunchalar bor. Yigitlik g'ururi deganda eng avvalo meni shu yerga boshlab kelishimga sabab mana yigitlik g'ururim boshlab kelgan. Chunki men hozir 24 ga kirgan bo'lsam, o'qishimga qatnab kelishimga ota-onamdan pul so'ragani ancha xijolat. Shuning uchun ota-onamga ikkinchi tomondan shu yordam bo'lish uchun kamtirak ozmos to'lab, o'zimga ham ishlab, uydagilarga ham yordam bo'lsin deb mana shu joyda ishlashimga yigitlik g'ururim yetaklab keldi. Ish haqi olish totlimi? Ish haqi olish juda ham totli. Endi qiynalib topganingizdan keyin ancha nima bo'ladi? Mazasi bo'ladi. Ayniqsa kecha ehtiyot qilib ishlatasiz. Kelajakdagi orzum juda katta. Shu kelajakda O'zbekistonga xizmat qilib, shu O'zbekiston xalq artisti, vatanga xizmat qilish, ustozlarimizga buyuk san'atkorlar bo'lish niyatimiz bor. 5 yildan keyin ular o'zini qanday tasavvur qiladi? Xo'p, 5 yildan keyin o'zimni juda yaxshi his qilaman, chunki 5 yildan keyin o'zim oila qurgan bo'laman. Yonimda juft halolim, ya'ni ota-onamni hurmatini qiladigan, farzandlarimni yaxshi tarbiya beradigan, qolaversa o'zimni ham yaxshi hurmat qilib, ota-onamni hajga borib, o'zim shaxsiy biznesimni tasavvur qilaman 5 yildan keyin. Qo'limdan kelgancha mahallamga, qishlog'imga yordam berishga harakat qilaman. Pulim ko'payib ketsa, balkim mahallani asfalt qilarman, balkim artisan grant xizmati berarman. Niyatlarim hali juda katta, hali hammasiga erishishga harakat qilaman.